Manga o'sha qiz yoqdi. Sen bilan uxlayman. Ey, o'g'il bola qizlar bilan uxlamaydi, tushundingmi? Bir nima qochib ketadi keyin. Qayerga qochadi? Toqqa qochib ketadi, chorvoga yoki chimyonga. Keyin yuramanmi men qidirib sen bilan uni? Uxla. Yot, mana shu yerda uxlaysan. Uxlab qoldim deb. Uxlagan odam gapirmaydi, Yodgor. Men uxlaganda ham gapirmaydi. Uxlagandan sevaman. Снова от меня ветер злых перемен. Menga qara. Bor, siyib kel, yana siyib qo'yasan, bor. Мне даже тени взамен. Yo'q, siymayman, siz yosh bolamanmi? Bor, baribir gap siyib kelgan, hamma yonni rasvo qilasan. 30 soat uxlayman. Men kechqurun seni to'sib yurmay, tushundingmi? Ha. Yot bu yoqqa. Yot. Синей мечтой. Yodgor. Позови меня. Rostdan ham siyib kelsang bo'lardi, bolam. Hay, ada. Hech bolamanmi sizga? Ya, bo'pti, qara, lekin siyib qo'ysang, qara lekin. Ikki marta siyib qo'yamanmi? Har doim siyib qo'yasan. Uxla, ko'zingni yum. 100 ta qo'yni sanasang, uxlaysan. Jim yot.